Assalomu alaykum Internet Money kanalining aziz obunachilari. Biz bugun Internet Money kanalining ishtirokchilari bugungi video sonimizda sizlarga internet orqali yana bir top 3 taligimizni qo'limizdan kelgancha sizlarga biz tushuntirib ko'rsatib o'tib ketamiz azizlar. Buning uchun sizlar qo'ldan kelgancha diqqat e'tibor bilan bugungi videomizni ilojini boricha fikrlaringni bitta joyga jamlab turib ko'rishlaringni, video oxirigacha ko'rishlaringni talab qilamiz. Keyin biz bugungi saytlarimizni silkasini videomiz kommentariyasiga tashlab qo'yamiz, yo bo'lmasam Telegram manzilimizdan ham topishlaring mumkin. Bugungi saytlarimiz Airmoney, Golden Beards, Rich Beards. Airmoney, Golden Beards, Rich Beards. Biz bugun mana shu uchala saytimizni sizlarga qo'limizdan kelgancha sizlarga tushuntirib berishga harakat qilamiz. Videomizni yana boshlashdan oldin shuni ta'kidlab o'taman, yana bir bor xato kamchiliklarimizga to'g'ri tushunasizlar, uzr so'raymiz degan demoqchiman. Keyin agar sizlar mabodo tushunmagan joylaring bo'lsa, qayergadir qiynansalaring yo qayergadir tushunmasalaring, biz bilan bog'lansalaring, bizga aloqaga chiqsalaring, biz sizlarga qo'limizdan kelgancha o'zlaringga o'sha yordam beramiz. Tushunmagan joylaringni yana ham tushuntirib beramiz. Lekin men bugungi videoyimda hozir qo'limdan kelgancha sizlarga men tushuntirib berishga harakat qilaman. Biz bilan ulanish uchun biz video kommentariyasiga yozsalaring, biz o'zimiz sizlarni ko'rib turib sizlarga atvet berib sizlarga o'sha ulanishga harakat qilamiz. Yo bo'lmasam Telegram kanalimizni ham silkasini yozib qo'yamiz. Yana Telegram kanalimizga kirib turib o'sha kanalni adminiga yozib qo'yilgan, kanalda adminiga yozasizlar, biz sizlar bilan aloqaga chiqamiz qo'limizdan kelgancha. Qani bo'lmasam biz birinchi Golden Beardsga kiramiz. Bizga mana xuddi shunaqangi oyna ochib beradi. Bu o'sha Golden Beards sayti. Biz bitta hozir nima desam bo'ladi ekan, biz bu saytda o'sha qush shu ptitsiyalarda olib boqib nima desam bo'ladi, o'yin o'ynashimiz kerak. Mana biz bu yerda o'sha registratsiyaga bosamiz. Registratsiyaga bosib turib, keyin hozir men yana nima desam bo'ladi, o'yinga kirib turib, o'sha o'yinni o'ynab turib chiqib ketganlaringdan keyin ertangi kuni kirasizlar. O'sha ertangi kuni kirganlaringni hozir ko'rsatib qo'yaman. Registratsiyani tagida Vhod AKV akkaunt turibdi. Ana Vhod akkauntga bosib turib, o'zlaringni email pochtalaring bilan parollaringni kirgizasizlar. Azizlar, shuni eslab qolinglar. Qani bo'lsa mana o'zlaringni nima desam bo'ladi, email pochtalaringni kirgizdirasizlar. Mana men kirgizdirdim. Yana robotga bosamiz, kapchani to'g'rilaymiz. Bu kapcha kimlardir chiqadi, kimlardir chiqmaydi. Menimcha hamma kapcha to'ldirishni biladi. Mana azizlar, bu oynada mana xuddi shu oyna ochib beradi. Bu oynada biz nick o'sha saytdagi o'zlaringni otlaring. Men misol uchun nima deb yozsam ekan, mana money deb yozdim. Parol deyapti. Bu parolga biz yo'q, hozir ana
Yo'q, hozir men boshqa narsa qilmoqchi edim. Mana telefonim chota bu jichcha qotgisi kelyapti nimagadir. Endi unaqangi qotmay turaversa ham mayli edi. Keyin mana butichka o'sha bunisi tomonga surib qo'yamiz. Nickname o'zi bu nick bor ekan, bu nickimiz bor ekan. Mana misol uchun men bunaqangi qilib son qo'yib qo'yaman. Правильно совпадет. O'sha nickimizni to'g'ri bo'lguncha o'zgartiraveramiz. Xo'p, bunisiga ham bo'lmadi. Nickimiz baribir to'g'ri kelmayapti. Правильно совпадет. Hop. Nickimizga nima deb yo'q, baribir bo'lmayapti. Mana buni qilamiz. Yo'q deyapti. Bu nickname bor deyapti. Biz hozir boshqa nickname qo'yib ko'ramiz. Misol uchun nima qilsam bo'ladi? 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Hozir noto'g'ri. Uzr azizlar, harf to'g'ri kelib qoldi xolos. Men hozir noto'g'ri narsa yozib yubordim. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Parol deyapti ekan. Men soatdan beri qizilni o'ziga e'tibor beribman. Xolos, men parolga e'tibor bermayapman. Parolni qaysidir bittasi noto'g'ri kirgiztirilgan shekilli, ana o'shanga bunaqangi qizil chiqarib beryapti bizga azizlar. Mana shu parolda, nickname'da to'g'ri kirgizsalaring. Birinchisi, ikkinchisiga o'zlaring parol yozib topasizlar. Keyingisiga men o'zi mana vahot akkaunt qilib turib, email pochtani yozasizlar. Hamma hozir men yozaman. Internet money ana xudo xohlasa biz oxirisiga ru qilishimiz kerak edi. Com qilib qo'yibmiz. Hozir Gmail emas, mail edi. Ana nima deyapti? Ishvoribmiz azizlar. Har xil narsalarda yozib tashabmiz. Mana azizlar, bizga shunaqa qilib Golden Byords ochib beradi. Keyin biz bu yerda xuddi mana shunaqangi oyna, bu bizning saytimiz bo'ladi. Ochib beradi. Registratsiya qilishga azizlar jichcha ko'proq vaqt ketib qoldi, chunki o'sha nickname, parol to'g'ri yozish kerak.
Sizlarda ham mana ko'p vaqt ketmaydi. Bitta biz e'tibor beramiz mana ko'kda yozib qo'ygan ежедневный bonus. Bonusni ustiga bosamiz. Bosib turib получайте bonus deyapti. Biz bonusni получать bonusni ustiga bosamiz. Bizga mana 69 serebro pul berdi. Bu serebrosi shunday narsaki, bitta biortisda serebro bo'ladi, valyutasi, o'zini valyutasi serebroda bo'ladi. Bu serebrosi 100 serebro 1 rublga teng. 1000 serebro 10 rublga teng. Keyin bitta mana заказать выплатить degani bo'ladi. Mana заказать выплатить ga bosamiz. Mana shu yerdan biz mana 3 ta kashlog, bu 3 ta kashlogga biz pul tashlasak bo'ladi. Keyin bitta cash points degan narsasi bor. Mana e'tibor berasizlar, mana chiziqchani ustiga bosamiz. Bosganimizda bizga yana nima desam bo'ladi, o'zimizni bonusimizni o'zimiz ochib beradi. Nima desam, o'zimiz balansimizda последний 20 выплатить deyapti. Ana ko'rdilaring, 0 turibdi. Jichcha telefonim hozir qotyapti. 0 turibdi, cash points 0 turibdi. Siz men bu o'yinni o'ynasak, misol uchun tovuq sotsak, tovuq olsak, qushda o'sha sotib sotdi qilsak, bizga serebro beradi. Serebrodan rublga o'tadi, rubldan cash pointsga o'tadi. Ya'ni nima desam bo'ladi, sotilganda 100dan biri cash pointsga o'tadi. O'sha cash pointsimiz mana yerda 5000 bo'lsa, keyin pul yechib olsa bo'ladi. Azizlar, nima desam bo'ladi ekan, anaqa tilim aylanmayapti. Bu o'yinga o'zi nima desam bo'ladi, pul tashlab o'ynasak tezroq, ko'proq pul beradi. Agar pul tashlamasdan o'ynasak, bizga sekin pul beradi. Xo'p, endi bizning ikkinchi saytimiz bu Rich Biorts. Bu Rich Biorts men hozir rubkoinga Rich Biorts silkasiga kiramiz. Bizga xuddi mana shunaqangi oyna ochib beradi. Rich Biorts bilan Golden Biorts farqi yo'q. Farqi yo'q emas, farqi bor. Men hozir yana boshqatdan registratsiya qilib kiraman desam, bu yerda ko'proq vaqt ketib qoladi. O'shaning uchun men registratsiya qildim, vhod akkaunt qilib kiraman. O'zim nima desam bo'ladi, o'zim akkauntimga kirib sizlarga ko'rsatib beraman. Bunda ham xuddi o'sha Golden Biortsga o'xshab registratsiya qilasizlar. Buni qiyin joyi yo'q. Mana avtomobil deyapti. Kapchaga biz avtomobillarni kirgizamiz. Птичка войти. Azizlar, bu Rich Biortsda jichcha boshqachalik tomoni bu yerda zadaniya beradi. O'sha zadaniyasini qilsak, bizga ham tag'in pul qo'shib beradi. Keyin yana shunday narsaki, bu zadaniyalari ko'p vaqt davomida bir xil turadi. Sanoqli zadaniyalari bo'ladi. O'sha zadaniyalariga biz nima desam bo'ladi? Mana hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Mana Rich Biortsda oynasi, e'tibor bergan bo'lsalar, undan jichcha boshqacharoq. Bu yerda ham ежедневный bonusga bosamiz. Kirsak bizga bonus mana получать bonus qilamiz. Bizga mana 79 serebro beryapti. Keyin bu yerda Golden Biortsda eng arzon tovuq 100 serebro va Rich Biortsda eng arzon tovuq 1000 serebro. Endi tovuqmi, qushmi, nima farqi bor? Tuxum beradi.
bizga mana shu tuxumlarni sotganimizga, oldi sotdi qilganimizga bizga pul beradi. Bizga uni tuxumi kerak emas, oti kerak emas. Tuxumi kerak, oti kerak emas azizlar. Keyin bitta mana yaxshilab qarasak, besplatniy petisiya deb qizil yozib qo'yilgan. Mana azizlar, buni zadaniyalari, har bitta zadaniyaga bunday e'tibor beramizda. Men hozir bu zadaniyalarni qilib oldim. Yana hozir boshqatdan qilaman desanchi ko'proq vaqt talab qiladi. Yaxshilab ko'ramiz. Zaregistratsiya, birinchisi zaregistratsiya sayt deyapti. Siz mana shu saytga kirib turib registratsiya qilganingizga 1000 serebro bilan bitta tovuq beradi. Bitta o'sha zangor tovug'idan. Keyingilarda ham shunaqa registratsiya qilishing kerak deydi. Yo bo'lmasam e'tibor beramiz. Вставьте группу в kontakt deyapti. Kontaktlaring bo'lishi kerak. Kontakt bo'lsa mana shuni nima desam bo'ladi? Gruppasi bor. Ana o'sha gruppaga obuna bo'lishlaring kerak. Keyin sizlarga bitta tovuqni o'zini beradi. Keyin Rich Byordsda ham, Golden Byordsda ham har 24 soatda kirib turib, saytga kirib turib, ежедневный bonus beradi. Har 24 soatdan o'sha 24 soatda beradigan bonusni olishimiz kerak azizlar. Bo'lmasam biz o'ynalmaymiz. Ya'ni o'sha har 24 soatda kirib turib bonus beradi. O'sha bonusni olamiz. Bunda ham qani mana zaказать выплатить degani bor. O'sha kirib turib pul yechib olsak bo'ladi. Mana zaказать выплатить. O'zimizga qulay, o'zimizda bor bo'lgan kashloglarda tanlab turib, bitga kirib bosib pul yechib olishimiz mumkin. Kashlogimizga pul tashlash mumkin. Endi biz azizlar uchun mana biz buni silkasiga kiramiz. Kirganimizdan keyin bizga shuna oyna ochib beradi. Keyin biz bu oynada mana funksiya belgisiga bosamiz. Bitta biz registratsiyaga bosamiz. Men hozir vhodga bosaman, chunki ochilgan, yana ochaman desam qiyin bo'lib ketadi. Esinglarda bo'lsa, birinchisiga o'zlaring niklaringni qo'yasizlar, ikkinchisiga email pochtam qo'yasizlar, uchinchisiga parolni qo'yasizlar. O'zi yozib ham qo'ygan bo'ladi, e'tibor bersalaring. Ya'ni robotga bosib turib belgilaymiz, nima bo'lsa noto'g'ri belgilabmiz. Ya'ni robot kapchani to'ldirib petichka qilishimiz kerak, bo'lmasa bo'lmaydi. Mana bizga mana shu oynani ochib beradi. Bu Airmoneyda mana funksiya chap tomonda turgan funksiya belgisiga bossak bizga mana shuni ochib beradi. Mana shu biz bu yerdan покупать samolyotga kirib turib kirib qarasak, mana bu oynada bizga biz bu Airmoney saytidan registratsiyadan o'tsak, bizga уже avtomatik ikkinchi уровеньdagi samolyotdan bitta dona beradi. Ya'ni biz ishlab ko'tarilib ketishimizga. Keyin azizlar, biz bu saytda yana bitta narsani tushunib olishimiz kerak. Bu saytga biz 150 rubldan ko'proq pul tashlasak, ko'proq pul yechib olamiz. Ya'ni qanday o'sha pulni tashlab turib saytga samolyot sotib olamiz, keyin ko'proq pul tashlaymiz. Agar pul tashlamasak, har 3 kunda 10 rublgacha bo'lgan pulni yechib olamiz. Agar pul tashlasak, har kuni 10 rubldan ko'proq summa yechib olishimiz mumkin azizlar. Shu narsaga ham e'tibor beramiz. Avtomatik bizga o'zi bitta ikkinchi o'rinli samolyotdan beradi. Keyin bitta ham ежедневный bonusi bor. Kirib turib sanaydi. Manda o'zi sanayapti. 7 soat
4 minutdan keyin kirsang, keyin senga biz boshqa bonus beramiz. Ya'ni o'sha har 24 soatda. Men kecha unga kirdim. Keyin bitta my referral deyapti. Vaqot сейчас hozir men sizlarni my profilga kirib turib, my account deyapti. Bitta mana izlimda o'zlaring my danni deyapti. Pul tashashimiz uchun hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Pul tashash uchun mana vash 8 kod. Yo'q, bu vash 8 kod emas. Bizga boshqa narsa kerak. Yo'q. Mana izlab biz mana shu kashloglar bo'ladi. Mana shu kashloglardan kirib turib pul tortib olsak bo'ladi. Pul zakaz qilsak. Mana shunaqangi gaplar azizlar. Biz bugun men sizlarga Air Money saytini, Rubcoin, Air Money, Rich Byords, Golden Byords saytlarini sizlarga bugun qo'ldan kelgancha tushuntirishga harakat qildim. Tushunmagan joylaring bo'lsa biz bilan bog'laninglar azizlar. Bu uchala saytda unaqa qiyin emas, juda ham oson saytlar. Bular kulli saytlar. Kirib turib Air Moneyda o'sha samolyotda Golden Byordsda misol uchun kuniga tuxum bersa, Air Moneyda kuniga o'sha samolyotda passajir odamlar toshiydi aqdamaqa. Endi bu saytda o'zini ishi qayerdan qayerga toshishi. Endi nima desam bo'ladi, shu samolyotini olishimiz kerak azizlar. Bo'lmasam bo'lmaydi. Xullas shunaqa gaplar azizlar. Bu qo'ldan kelgancha sizlarga biz tushuntirib, nima desam bo'ladi, sizlarga yaxshi bo'lsin deymiz. Bu stavkali narsa emas. Kirib turib o'zlaring o'ynaysizlar. O'zlaring qilgan mehnatlaringga bu pul to'laydi. Qilgan mehnatlaring nima? Sabr, toqat so'raydi birinchi o'rinda. To'g'ri bilan mayda toma ko'l bo'lur. Keyin yana bitta narsa men sizlarga tushuntirib o'tay. Rich Byordsda, Golden Byordsda, Air Moneyda, mana shu uchalasida ham sizlar xohlaganlaringcha akkaunt ochib turib, xohlaganlaringcha o'ynashlaring mumkin. Ya'ni faqat bitta akkauntda ежедневный bonusni kutib o'tirib, tovuqlarni kutib o'tirishmas. 3 ta, 4 ta, 5 ta, 10 ta xohlaganlaringcha akkaunt ochib turib, login, parol hammasini eslab qolib, email pochtani eslab qolib, vahot akkauntga kirib turib, hammasida uchovida ham keyin nima desam bo'ladi, o'sha o'zlaringni email pochtalarini kirgizdirib turib, hamma akkauntlaringni o'ynasalaring bo'ladi. Men misol uchun shaxsan o'zim shunaqa qilib olganman. Azizlar, shu tushunmagan joylaringga biz bilan ulanib, biz sizlarni kutamiz. Savol-javoblaring bo'lsa, biz qo'ldan kelgancha javob beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.